Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli xonqiz o'z YouTube kanalimiz a'zolari. Ey, davlatimizga rahmat. Kam bo'linglar, mana transformatorlar keldi. Xudo xolasa, mana yangi yilni yangi chiroqlarda kutib olamiz. Prezidentimizga rahmat. Shunchalik qilib bizni xursand qilib, nima, ishlarim deb o'tiram deb o'ylayapti. Hamma xursand. Gap yo'q. Ana golchalarni ham oling. Ey, ana Ana varjafta. Assalomu alaykum varjalar ham oli. Ana endi biz Xudo xolasa. Charokkan endi bu yuqqa kechiboraverasiz. 160 kvali. Transformator keldi. Har birdan bo'lib mana tushirildi. Tezlikka xodimlari Xudo xolasa mana shu ko'chadan o'ngga kirganda shu ko'cha oldidan o'ngga kirganda kam bo'linglar rahmat hammalarga Xorazm va omadli ko'chalariga yetib boradi bu o'g'i sog' bo'linglar o'g'i yaxshi kunlar ko'p bo'lsin deganlar albatta like bosib qo'yamiz Hozir hammamga aytib kelib keladi. Hozirga so'raman lekin.